Bolajonlar, barcha yaxshi dam olib keldimi? Albatta. Kayfiyatlar a'lomi? Albatta. Oramizda kasallar yo'qmi? Ofarin. Bolajonlar, sizlar bilan Yangi yil haqida she'rlar o'rganamiz. Hozir men birma-bir sizlarni she'rlaringni aytib o'rgataman. Uyda otalaring, dada, opa, akalaring sizlarga yod oldirsin bu she'rni. Yangi yilda aytamiz va Qorbobo bizga aytgan she'rimiz uchun nima beradi? Sovg'a beradi. Shuning uchun she'rimizni nima qilishimiz kerak? Chiroyli qilib yod olishimiz kerakmi? Ofarin. Bolajonlar, bizlar hozir Shahloni she'rini o'rganishni boshlaymiz. Hamma qaytaradi, keyin 2-3 marta hammamiz birgalikda aytamiz va Shahloni o'zini yakka holda aytamiz. Boshladikmi? Ba'zan qor bo'ron o'ynab, ba'zan qor bo'ron o'ynab, quvalashib qor otamiz. Qor qiz Qorbobo, qor qiz Qorbobo yasab, qish sovqini tatamiz. Ba'zan qor bo'ron o'ynab, quvalashib qor otamiz. Qor qiz Qorbobo yasab, qish sovqini totamiz. Endi hamma jim o'tiradi, Shahlo aytadi. Ba'zan qor bo'ron o'ynab, ba'zan qor bo'ron o'ynab, ba'zan qor bo'ron o'ynab, faqat Shahlo aytsin. Quvalashib qor otamiz. Qor qiz Qorbobo yasab, qish sovqini tatamiz. Ba'zan qor bo'ron o'ynab, bo'ron o'ynab, quvalashib qor otamiz. Mustafa chiroyli. Qor qiz Qorbobo yasab, qish sovqini totamiz. Ofarin. Endi Gavharni she'rini birgalikda o'rganamiz va Gavhar uyda yod olib kel. Tushundingmi? Gavhar, Gavhar. Yangi yil bayramida Qorboboni kutamiz. Qor qop orqalab kelsa agar, sovuqqa to'lib ketamiz. Yangi yil bayramida Qorboboni kutamiz. Qop orqalab kelsa agar, zavqqa to'lib ketamiz. Yangi yil bayramida Qorboboni kutamiz. Qop orqalab kelsa agar, zavqqa to'lib ketamiz. Gavhar shu she'rni dushanba kuniga yodlab aytib berasan, tushundingmi? Endi Shabnamni she'rini birgalikda o'rganamiz. Tayyormizmi? Yana kulib keldi yangi yil. Qordek oppoq orzular bisyor. Qordek oppoq orzular bisyor. Ezgulikka, yorug'likka qalblar, ezgulikka, yorug'likka qalblar. Davra qurib aytaylik alyor. Yana bir takrorlaymiz. Yana kulib keldi yangi yil. Qordek oppoq orzular bisyor. Ezgulikka, yorug'likka qalblarga, qalblar davra qurib aytaylik alyor. Endi hamma jim bo'ladi. Shabnamni o'zi aytadi. Tayyormisan? Boshladik. Yana kulib keldi yangi yil. Qordek oppoq orzular bisyor. Qordek oppoq orzular bisyor. Bisyor. Ezgulikka, yorug'likka qalblar davra qurib aytaylik alyor. Alyor. Ofarin. Bolajonlar, endi Abdullohni she'rini birgalikda o'rganamiz. Tayyormizmi? Qorbobomiz oppoq, peshonasi yalpoq, hassasi uzunchoq, ko'p. Ofarin. Yana bitta aytinglarchi. Qorbobomiz oppoq, peshonasi yalpoq, hassasi uzunchoq, ko'kragi yayinchoq. Bu she'rni, Abdulloh, dushanba kuni menga aytib berasan, tushundingmi? Ofarin. Bolajonlar, endi Yusufbekni she'rini birgalikda o'rganamiz. Tayyormizmi? Yusuf, tayyormisan? Birgalikda aytamiz va Yusufni o'zi takrorlaydi. O'tib ketdi eski yil, O'tib ketdi eski yil. Kunlar go'yo lipillab, Lipillab. Qorboboga o'xshab qoldi oxir mukullab. O'tib ketdi eski yil, O'tib ketdi eski yil. Kunlar go'yo lipillab, Kunlar go'yo lipillab. Qorboboga o'xshaydi, Qorboboga o'xshaydi. Qoldi oxir mukullab. Qoldi oxir mukullab. Endi hamma jim bo'ladi, Yusufni o'zi aytadi. Tayyormisan? Boshladik. O'tib ketdi eski yil, O'tib ketdi eski yil. Kunlar go'yo lipillab. Kunlar go'yo lipillab. Shabnam, chiroyli bu. Qorboboga o'xshaydi, Qorboboga o'xshaydi. Qoldi oxir mukullab. Qoldi oxir mukullab. Qoldi oxir mukullab. Qoldi oxir mukullab. Ofarin. Yana bir qaytaramizmi? O'tib ketdi eski yil, O'tib ketdi eski yil. Kunlar go'yo lipillab, Kunlar go'yo lipillab. Qorboboga o'xshaydi, Qorboboga o'xshaydi. Qoldi oxir mukullab. Qoldi oxir mukullab. Ofarin. Bolajonlar, endi Shahbozni she'rini birgalikda o'rganamiz. Shahboz, tayyormisan? Chiroyli bu. Birgalikda qaytaramiz va Shahboz o'zini yakka holda ayttiramiz. Qor ustida chanalar Qor ustida chanalar. g'iz-g'iz uchar o'q kabi. G'iz-g'iz uchar o'q kabi. Chunki o'ynab bolalar Chunki o'ynab bolalar. qizib ketar cho'g' kabi. Qizib ketar cho'g' kabi. Qor ustida chanalar Qor ustida chanalar. g'iz-g'iz uchar o'q kabi. G'iz-g'iz uchar o'q kabi. Chunki o'ynab bolalar. Chunki o'ynab bolalar. Yusuf, stolga teginma. Qizib ketar cho'g' kabi. Qizib ketar cho'g' kabi. Endi Shahbozni o'zi aytadi, sizlar jim bo'lasizlar. Shahboz, tayyorsanmi? Boshla. Qor ustida chanalar, Qor ustida. qor ustida chanalar Qor ustida chanalar. g'iz-g'iz uchar o'q kabi. G'iz-g'iz uchar o'q kabi. Chunki o'ynab bolalar Chunki o'ynab bolalar. qizib ketar cho'g' kabi. Qizib ketar cho'g' kabi. Umar, chiroyli bu. Qor ustida chanalar, Qor ustida chanalar. Shirin, chiroyli bu. G'iz-g'iz uchar o'q kabi. G'iz-g'iz uchar o'q kabi. Chunki o'ynab bolalar Chunki o'ynab bolalar. qizib ketar cho'g' kabi. Qizib ketar cho'g' kabi. Qor ustida chanalar, Qor ustida chanalar. yaxshi gul, chiroyli bu. G'iz-g'iz uchar o'q kabi. G'iz-g'iz uchar o'q kabi. Chunki o'ynab bolalar Chunki o'ynab bolalar. qizib ketar cho'g' kabi. Qizib ketar cho'g' kabi. Ofarin. Endi, bolajonlar, endi Shirinani she'rini birgalikda o'rganamiz. Tayyorsanmi, Shirina? Chorlang hamma hammani. Chorlang hamma hammani. Bezatamiz archani. Bezatamiz archani. O'ynab kuling, azizlar. O'ynab kuling, azizlar. Kengroq oling davrani. Qattiqroq aytinglar. Juda ham qattiq emas, o'rtacha. Chorlang hamma hammani. Chorlang hamma hammani. Bezatamiz archani. Bezatamiz archani. O'ynab kuling, azizlar. O'ynab kuling, azizlar. Kengroq olib davrani. Endi hamma jim bo'ladi, Shirinani o'zi aytadi. Shahlo, chiroyli. Men qor qizman. Osmondagi yulduzlar uchib ketdim barchaga, salom berdim barchaga. Yana bir takrorlaylik. Men Men qor qizman, men qor qizman, osmondagi yulduzlar uchib ketdim barchaga, salom berdim barchaga. Ofarin. Nozanin, shu she'rni dushanba kuni menga aytib berasan, xo'p? Bayram kuni Qorbobo sizlarga sovg'a beradi. Ayt, yodlab kelamizmi? Yusuf, oyog'ing chiroyli qo'y. Bolajonlar, endi Umarbekni she'rini birgalikda o'rganamiz. Archa, archa, jon archa. Archa, archa, jon archa. Chiroylisan sen buncha. Chiroyli. Yam yashil yaproqlaring Yam-yashil yaproqlaring. yonib o'char chiroqlar. Archa, archa, jon archa. Archa, archa, jon archa. Chiroylisan sen buncha. Chiroylisan sen buncha. Yam yashil yaproqlaring Yam-yashil yaproqlaring. yonib o'char chiroqlar. Yonib uchar chiroqlar. Endi Umarbekni o'zi aytadi, sizlar jim bo'lasizlar. Umar, chiroyli bo'l. Archa, archa, jon archa. To'xta, jim bo'linglar. Hamma jim bo'lsin. Umarbek, baland ovozda meni aytganim takrorlaysan, tushundingmi? Boshladik. Archa, archa, jon archa. Chiroylisan sen buncha. Yam yashil yaproqlaring. Yonib o'char chiroqlar. Yana bir qaytaramiz. Archa, archa, jon archa. Chiroylisan sen buncha. Yam yashil yaproqlaring. Yonib o'char chiroqlar. Chiroqlar. Archa, archa, jon archa. Chiroylisan sen buncha. Yam yashil yaproqlaring. Yonib o'char chiroqlar. Dushanba kuni shu she'rni yod olib kelasanmi? Ofarin. Endi Mustafoga kelibdi. Mustafoni she'rini o'rganamiz. Tayyormisan? Birgalikda o'rganamiz va Mustafoni o'zi yakkalikda o'rganadi. Sevinch, oyog'ingni tushir. Yangi orzu, yangi shon. Yangi orzu, yangi shon. Tilaklarim bir jahon. Tilaklarim bir jahon. Dunyo bo'lsin deb omon. Dunyo bo'lsin deb omon. Kulib kelgan yangi yil. Kulib kelgan yangi yil. Yana qaytaramiz. Yangi orzu, yangi shon. Yangi orzu, yangi shon. Yangi orzu, yangi shon. Yangi orzu, yangi shon. Tilaklarim bir jahon. Tilaklarim bir jahon. Dunyo bo'lsin deb omon. Dunyo bo'lsin deb omon. Kulib kelgan yangi yil. Kulib kelgan yangi yil. Endi hamma jim bo'ladi, Mustafoni o'zi aytadi. Mustafo, menga qara, tayyorsanmi? Boshladik. Yangi orzu, yangi shon. Orzu, yangi shon. Yangi orzu, Yangi orzu, yangi shon. yangi shon. Tilaklarim bir jahon, Tilaklarim jahon, bir jahon. bir jahon. Dunyo bo'lsin deb omon. Ayt. Dunyo bo'lsin deb omon. Dunyo bo'lsin bir jahon. Kulib kelgan yangi yil. Kulib kelgan yangi yil. Yangi orzu, yangi shon. Yangi orzu, yangi shon. Yangi shon. Tilaklarim bir jahon. Tilaklarim bir jahon. Dunyo bo'lsin deb omon. Dunyo Dunyo bo'lsin bo'lsin deb omon. omon. Kulib kelgan yangi yil. Kulib kelgan yangi yil. Yangi orzu, Yangi orzu, yangi shon. yangi shon. Tilaklarim bir jahon. Tilaklarim bir jahon. Dunyo bo'lsin deb omon. Dunyo Dunyo bo'lsin bo'lsin deb deb omon. omon. Kulib kelgan Kulib kelgan yangi yil. Yangi yil. yangi yil. Bolajonlar, endi Sevinchni she'rini o'rganamiz. Tayyormizmi? Birgalikda aytamiz va Sevinch o'zi bilan takrorlaymiz. Sevinch, tayyorsanmi? Boshladik. Xayrlashdik ko'z bilan. Xayrlashdik ko'z bilan. Kirib keldi kumush qish. Kirib keldi kumush qish. Oppoq yumshoq qor bilan. Oppoq yumshoq qor bilan. Xursand qildi qish. Xursand qildi qish. Xayrlashdik ko'z bilan Shabnam. Xayrlashdik ko'z bilan. Kirib keldi kumush qish. Kirib keldi kumush qish. Oppoq yumshoq qor bilan. Umar, Yumshoq qor bilan. xursand qildi qish. Xursand qildi qish. Xayrlashdik ko'z bilan. Xayrlashdik ko'z bilan. Kirib keldi kumush qish. Kirib keldi kumush Shirin qaytar. Oppoq yumshoq qor bilan. Oppoq yumshoq qor. Nozanin. Xursand qildi qish. Xursand qildi qish. Ofarin. Yusufjon eslab qolibdi-ya. Endi hamma jim bo'ladi, Sevinch bilan birgalikda yod olamiz. Abdulloh, chiroyli bu. Gavhar, chiroyli bu. Nozanin. Xayrlashdik ko'z bilan. Xayrlashdik ko'z bilan. Xayrlashdik ko'z bilan. Xayrlashdik ko'z bilan. Kirib keldi kumush qish. Kirib keldi kumush qish. Oppoq yumshoq qor bilan. Oppoq qor yumshoq qor bilan. Xursand qildi. Xayrlashdik ko'z bilan. Xayrlashdik ko'z bilan. Kirib keldi kumush qish. Kirib keldi kumush qish. Oppoq yumshoq qor bilan. Oppoq qor yumshoq qor bilan. Xursand qildi qish. Xursand qildi qish. Xayrlashdik ko'z bilan. Xayrlashdik ko'z bilan. Kirib keldi kumush qish. Kirib keldi kumush qish. Oppoq yumshoq qor bilan. Oppoq qor yumshoq qor bilan. Xursand qildi qish. Xursand qildi qish. Ofarin. Bolajonlar, sizlarga bergan she'rlarimni uyda ham takrorlab yod olib kelinglar. Tushunarlimi?